Assalomu alaykum, qanday yaxshimi? Alloh salomat qilsin. Men sizlarga bugun sekretlarni uzun süre saqlash usulini deb beray. Balkim bilganlar bo'lishi mumkin, bilmaganlar bor. Bilganlar uchun takror, bilmaganlar uchun foydalanib qolasizlar. Yoz kelib qoldi. Masalan, biz sekretlar uzun süre saqlamaydi, qish bo'lsin, yoz bo'lsin. Birinchidan ching'isa, karabsha yoki bo'lmasa yumg'oq sut yoki bo'lmasa palik degandek yechilsanglar oson buzib qoldi. Bularni biz qanday saqlaymiz deganda, bunda ikki xil usul bor. Birinchidan uni yuvib, quritib, suzgich sayilgan suzgichlik desimiz bor, shu javr deymiz. Shuni ichiga solib, uning ostiga bir suzgich yo'q dastin birini qo'yib, uni suv yiqib qolmaslik uchun, uning tepasiga nam bir bazni yog'ib qo'yamiz. Havo tushib turish uchun shu holatda qo'ysak, buzib qolmay uzun süre saqlay olasizlar. Yana birga bu karabsha, yumg'oq sut bir xil yeshilchilikni o'rni bo'lganligi uchun bir istakonga shu suv quyib, shu suvning ichida yeshilni o'rni qo'yib qo'ysanglar, yeshillikni o'rnida suv bilan namdilib yana uzun süre saqlay olasizlar. Undan ikkinchisi yana birisi barangani qanday qilamiz? Bo'ngshang usasak, tomat usasak bir xil suvlar qechib qoladi, suvsiz bo'lib qoldi. Teshib qo'ysak bir xil yeshil bir narsa unib qoladi. Bular albatta ziyonli rok paydo qilib qo'ydi bunda barangilarni qo'llansak. Buni biz bozordan setib olib olgan barangimizni keymaydigan yozliq to'p paypoqlarimiz bor. Shuning ichiga birini silib chigib etib, uning ustiga birini silib chigib etib, shu holatda qo'yib qo'ysak, havo o'tishib barangi buzilmaydi. Yana birga peynirni balkim Turkiyada qo'llanishinglar mumkin. Bu uzun süre ko'kirib qilishi mumkin. Mayli tereyog' bo'lsin, sarmay. Bularni biz suyini to'kib etib, tereyog'ning fırın tepsining ustidagi, ya'ni yog' shumirish qog'oziga yo'g'ib qo'yib qo'ysak, peynirni uzun süre saqlay olamiz. Sarmayni ham shundoq. Sarmay alyumin narsaning ichida bozorlarda turib, zavoddan ishlanib kelib, uning ichida ziyonli bo'lib qoldi. Buni shu holatda qo'ysanglar bo'ldi, sarmayni. Anadan keyin sarmayni eritib, ustida ko'pikchilarini elib etib, uni suzgichdan o'tkazib, suyuq holatga qilib, sumay holatga kelib ishlatsanlarmi, bu bo'ldi. Bu holatda. Men odatda pomidorni muzlab qo'yib ishlayman. Pomidorim oson buzib qoldi. Buni muzlab qo'yib, keyin ag'a vaqtimizda azroq suv ichirib qo'ysak, eriydi, tuz suviga. Shu holatda ishlasak bo'ldi. Men hozircha sizlarga deb berdim, hozircha mushu holatda balki bilganlar bor, bilmaydiganlar bor. Shu holatda shuni umid qilib bilmaydiganlar uchun deb berdim. Mushu holatda saqlasanlar uzun süre saqlay olasizlar. Eng oxirida birisini unutib qolibdim. Samsoq. Tomat qo'ysasak, uning puruqi yo'qaydi. Teshida qo'ysak qurib qoladi. Buni qanday saqlaymiz? Buni adalab, ochiq suvga chilab qo'yib, 1 soat, yarim soat atrofida 1 soat. Uni ochiq suvdan suzib elib, zaytun yog'i chimurib, zaytun yog'idan elib etib qo'yib qo'ysak, qutuning ichiga atrof zaytun yog'i solib qo'yib qo'ysak, buni ham uzun süre saqlay olamiz. Samsoqni. Chunki men samsoqni bek yaxshi ko'rganligim uchun samsoq bilan zanjibilni bek yaxshi ishlataman. Samsoq zanjibil bo'lmasa tamaqa kelmaydi, rost gapni qilsam. Shunlashqa men so'qib, ezib zaytun yog'i bilan, zanjibil bilan hammani qiyomalarga kelib, salt nimadek, qiyomdek, cho'q qiyomdek uning ustiga yig'ib to'kib qo'yaqliq. Shu holatda tamaqasdan bir qo'shni elib ishlataman. Say qo'ygan vaqtimda. Foydalanib qolishini umid qilaman. Bugungi mazmunim shunchalik. Assalomu alaykum, qanday yaxshimi?